İsmim Xurshidbek. Magistraturani Yevropada o'qish uchun talabalik vizasini qo'lga kiritdim. Bu jarayonda menga yaqindan yordam bergan Target jamoasiga ulkan minnatdorchilik bildiraman va sizlarga ham ushbu firmani xizmatlarini tavsiya qilaman. Men Yildashov Islom, Polsha davlatida o'qish uchun talabalik vizasini qo'lga kiritdim. Buning uchun menga yordam bergan Target kompaniyasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman va boshqa do'stlarimga va boshqa shu yurtdoshlarimizga Target kompaniyasini taklif qilib qolaman. Men Shukurjonov Shavkat Polshada o'qish uchun vizani qo'lga kiritdim va menga yaqindan yordam bergan Target kompaniyasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman va sizlarga ham tavsiya etaman. Men Abdurashid Islomjon, Namangan viloyatidanman. Bugun Polsha davlatining nufuzli universitetiga talabalik vizasini qo'lga kiritdim. Bu jarayonda menga yaqindan yordam bergan Target kompaniyasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman va boshqalarga ham tavsiya qilaman. Men Bahromov Abdujaloliddin, Jizzax viloyatidanman. Bugun men Polsha davlatida studentlik vizamni qo'lga kiritdim. Bunda menga yaqindan yordam bergan Target jamoasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Men Abdulla To'lanbayev, Polsha davlatining nufuzli universitetiga qabul qilindim hamda bugun talabalik vizamni qo'lga kiritdim. Bunda menga yaqindan yordam bergan Target kompaniyasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman hamda sizlarga ham ushbu kompaniya xizmatlaridan foydalanishni tavsiya beraman. Assalomu alaykum. Mening ismim G'iyosiddin. Men Polsha davlatiga magistratura bosqichiga qabul qilindim va kechagina studentlik vizasini qo'lga kiritdim. Buning uchun menga yaqindan yordam bergan Target jamoasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman va sizlarga ham tavsiya etaman. Ismim Ayatulloh Matkarimov. Mana bugun men Polsha davlatiga talabalik vizasini qo'lga kiritdim. Target kompaniyasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Siz ham chet elda o'qishni xohlaysizmi? Unda Target kompaniyasiga murojaat qiling. Hammasi tez va sifatli. Assalomu alaykum. Mening ismim Sardor Ergashev. Men bu yil Polsha davlatining Vistul universitetiga hech qanday IELTS sertifikatlarsiz qabul qilindim va men bugun o'z talabalik vizamni qo'lga kiritdim. Menga bu jarayonda yaqindan yordam bergan Target jamoasiga katta rahmat. Sizlarga ham Target kompaniyasini tavsiya etaman. Assalomu alaykum. Mening ismim Yusupov Avazbek va men bu yil Polshaning Vistul universitetiga qabul qilindim. Bunga menga katta yordam bergan Target kompaniyasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman va mana bugun men o'z student vizamni olishga erishdim. Sizlarga ham Target kompaniyasini tavsiya qilaman. Hammaga salom. Men Ismirdoy Farox, Polsha davlatining Vistula universiteti moliya yo'nalishiga o'qishga qabul qilindim va bugun o'z studentlik vizasini qo'lga kiritdim. Buning uchun menga yordam bergan Target Consulting firmasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman va sizlarga ham shuni tavsiya etaman. Salom, men Muhammadamin Abdumo'minov, Polsha davlatining Lotus universitetiga 50% grant asosida qabul qilindim va bugun talabalik vizasini qo'lga kiritdim. Buning uchun Target Consulting firmasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman va barchaga tavsiya etaman. Assalomu alaykum azizlar. Mana bugun Target Consulting firmasining bir nechta omadli talabalari Polsha davlatining poytaxti bo'lmish Varshava shahrining eng nufuzli universitetlarida talaba bo'lib va talabalik vizasini qo'lga kiritgan holda bugun u yerga uchib ketishmoqda va biz ularning keyingi o'qishlarida va ishlarida omad tilagan holda bugun ularni Varshava shahriga kuzatib qo'yamiz. Assalomu alaykum. Mana bugun biz Polshaning Varshava shahriga o'qishga yo'l oldik. Bu jarayonga bizga katta yordam bergan Target Consulting kompaniyasiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Salom, mening ismim Umidjon. Mena Polshada o'qish niyatim bor edi va men Target Consulting firmasiga murojaat qildim. Bu firma orqali men o'z maqsadimga erishdim. Muammolarimga yetarlicha yechim topdim va talabalik vizasini qo'lga kiritdim. Sizlarga ham Target Consulting firmasini tavsiya qilaman. Mening ismim Saidillo. Men Polsha davlatiga o'qishga topshirish uchun Target Consultingga murojaat qildim va bugun talabalik vizasini qo'lga kiritdim. Target Consulting firmasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Mening ismim Shohjahon. Polsha davlatida talabalik vizasini qo'lga kiritdim. Bunda menga yaqindan yordam bergan Target Consulting kompaniyasiga kattakon rahmat.